O'yin oxirlaridan biri, 2-1 vaziyat. Bulut push qilyapti va bulut yopilib ketdi. 14-komanda ikkita va tepada Lin qoldi. Kartada 3 kishi qolgan. Bu yerda Linni ko'rishmayapti bular. Так, Lindan zona yurdi, yo yurish kerak, yoki aptech urishni boshlash kerak deb tursam, Lin aptech urishni boshlab yubordi hozir. Jinda erta emasmi aptech urgani? Bu yerda aptech urish uchun kamida 20 ta aptech bo'lishi kerak Linda. Starlar tushunmayapti, qidiryapti, qayerda qoldi? Lin esa bu yerda aptechani urib yotdi. Menga ham qiziq, oxiri nima bilan tugaydi. Zona to'xtadi. Men aytganimdek, Linda nechta aptechka bor bilmayman. Lin esa hali ham aptechka uryapti. Star qidiryapti, aylanib, aylanib tushunmayapti qayerda qoldi deb. Ko'ramiz, kuzatamiz. Nechta aptechkasi bor bu Linda? Tugaydimi aptechkasi? Deb turgandim, bu yerda 14-komandani bitta a'zosi xato yo'l qo'ydi, qaytishga ulgurmaydi 100%, jon oz qoldi va aytganday nok bo'ldi. Birga bir vaziyat, aptechka urish marosimi bu yog'i. Ko'ramiz, Star ham aptechka urish boshlab yubordi. Lina ham aptechka uryapti bu yoqda. Так, juda qiziq. Starda nechta aptechka urmadim, lekin Linda bu yoqqa bir 15 ta aptechka urib bo'ldi hozir. Ko'ramiz, qaysi biri top 1 ni olib ketadi bu yerda. Starda aptechka qolmadi, push qilishni boshladi va Linda qulay vaziyat olsa bo'ladi. Va o'zini ko'targan bor ekan. Vay, bu Lin nima qilib tashladi hozir? Ha? 7 kill bilan top 1 ni olib ketyapti.